o'simliklar karantini va himoyasi tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun qabul qilindi mazkur qonun bilan o'simliklar karantini sohasida qanday o'zgarishlar bo'lishi nazarda tutilgan madina Marva bu haqida batafsil so'z yuritadi mazkur qonun beshta moddadan iborat bo'lib unda o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks hamda o'simliklar karantini to'g'risidagi qonunga o'zgartish va qo'shimchalar kiritilmoqda xususan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz yettinchi bir yuz sakkizinchi moddalariga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra o'simliklar karantini obyektlari va boshqa zararli organizmlarga qarshi kurashishga doir fitosanitariya talablari hamda boshqa qoidalarni buzish kabi huquqbuzarliklar o'simliklar karantini obyektlari zararli organizm tarqalishining oldini olish choralarini ko'rmaganlik uchun javobgarlik belgilanmoqda bunday amaliyot ilgari bo'lmagan o'z hududida zararli organizmlarni aniqlagan fitosanitariyaga oid talablarni ixtiyoriy ravishda bartaraf etgan tadbirkorlik subyektlariga nisbatan ma'muriy javobgarlikdan ozod qilish belgilanmoqda shuningdek karantin ustidagi mahsulotlar olib kirish va olib chiqish qoidalarini buzish huquqbuzarliklarga javobgarlik o'rnatish masalasi nazarda tutilmoqda demak mazkur qonun loyihasi tadbirkorlik subyektlariga o'sha ta'sir nuqtai nazaridan uch oydan keyin kuchga kiradi shu bilan birga o'simliklar karantini to'g'risidagi qonunga o'simliklar karantini va himoyasi bo'yicha xalqaro konvensiya talablarini joriy qilish maqsadida zararli organizm fitosanitariya choralari fitosanitariyaga oid xavfni tahlil qilish kabi asosiy tushunchalar kiritilmoqda shuningdek o'simliklar karantini va himoyasi bo'yicha davlat xizmat tizimiga e, ta'rif berilmoqda mazkur davlat xizmat tizimida o'simliklar e, karantini va himoyasi agentligi hududiy boshqarmalar tuman shahar o'simliklar karantin himoyasi bo'limlari biz e'tibor bersak shu kunga qadar tumanda o'simliklar karantin himoyasi bo'limlari mavjud bo'lmagan qonunga ham tuman bo'limlari tashkil etilayotganligi tuman bo'limi o'simliklar karantin va himoyasi bo'yicha davlat xizmat tizimining muhim bo'lagini tashkil etishi nazarda tutilmoqda shuningdek qonunda fitosanitariyaga oid yuqori xavfga ega bo'lgan karantin ostidagi mahsulotni shu jumladan ekish payvandlash ko'paytirish uchun mo'ljallangan ekish materiallarini xususan ko'chatlar ildizlar barglar qalamchalar urug'lar tugnaklar va ildizpoyalarni yoki ularning qismlarini xorijiy mamlakatlardan o'zbekistonda yashovchi fuqarolarga pochta va kuryerlik jo'natmalarida yuborish shu jumladan bagajda va qo'l yukida olib o'tish taqiqlanmoqda ushbu qonunning tatbiq etilishi natijasida karantin ostidagi mahsulotlarni ishlab chiqarish tayyorlash saqlash tashish qayta ishlash realizatsiya qilish shuningdek fitosanitariya choralarini buzishga kabi huquqbuzarliklarning oldi olinadi va o'simliklar karantini obyektlarini bartaraf etishga erishiladi madina umarova asror ibrohimov yoshlar